Mani yaxshimisiz? Bu bola kecha manga video сообщение yuborganlar. Ozoda opa, man boraman, borsam o'pib qo'ying deganlar. O'pib qo'ying endi. Mana. Ana. Qizarib ketdingmi? Mazasi qochdi Azizlar, hozir. bugun bizada "Xayrli kun" dasturida mana shu bolakaylar mehmonda. Suhbat qilamiz endi. Tayyormisan? Tayyormisiz? Молодец. Barakalla. Odilbek, senchi? Odilbek. Nima bo'ldi, Odilbek? Bo'ldi, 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 bo'ldi. Ana, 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 yoqmadim Fozilga. Yo'q. Mani yaxshimisiz? Bu bola kecha manga video сообщение yuborganlar. Ozoda opa, man boraman, borsam o'pib qo'ying deganlar. O'pib qo'ying endi. Mana. Ana. Qizarib ketdingmi? Mazasi qochdi Azizlar, hozir. bugun bizada "Xayrli kun" dasturida mana shu bolakaylar mehmonda. Suhbat qilamiz endi. Tayyormisan? Tayyormisiz? Молодец. Barakalla. Odilbek, senchi? Odilbek. Nima bo'ldi, Odilbek? Bo'ldi, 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 bo'ldi. Ana, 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 yoqmadim Fozilga. Yo'q.